Ana kızla hem kep kol işte. Kızla hem kep. Beni geldi lan. Sal kosa yoparkenmiz. Hop. Assalamu aleyküm. Bugün yangi yil soni, teleduel ko'rsatuvini yangi yil soni va bugungi ishtirokchilarimiz Yigitali Mamajonov. Assalomu alaykum. Kamila Gemalzinova va Zarina Yuldashova. To'rtinchimiz ham bor, lekin to'rtinchimiz hali kelmadilar. Men o'yladim, eng kech qizlar keladi deb o'yladim, lekin juda kech qolding deb o'ylamanmi? Shunday. Davrda dedilar yuksaga. Futkir numeri kimde var? Yani bitti zor iştirakçımız var bizden. Futkir... Hayırlısın bunu inadır bana bana. Şadmanım. Futkir Şadmanım. Futkir Ege, kep kaldıyız mı? Ha, kep var hep ben miyim? Bu şiir demem mi? Katana bir kutudur belki. Hatta siz? Şiirde lan iyi işte, şimdi aeroportu kireyken şeyde durup ben. Aeroportta? Ha. Xo'sh, kutib olaman hozir. Xo'sh, shunda kutib oling. Xo'sh. Yuraylik. Ana qisi registratsiya qilib turasizlarmi? Registratsiya qilib turinglar, biz fikrdan chiqib boramiz. Ko'rmayapman sizni, tashqaridamisiz, ichkaridamisiz? Tashqarida shunday kirayotgan joyda turib bor aka, glavni. Glavni eshikda. Ichkaridami, tashqaridami? Tashqarida, tashqaridaman. Ha, tashqarida sizni? Ha. Qaysi eshikdasiz? Shu glavni eshikda, o'z bitta eshigi bor ekan-ku. Va bu yerda 3ta eshik. 3ta eshik bor. Qaysi biridasiz? Aka, shuni kirayotgan joyda hamma bitta eshikdan kiryapti, mana. Ahranaga bering. Ha, sotib turam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Aka, qayerdasizlar? Qaysi eshikda bular? Mahalliy aeroportdalar, okey? Assalomu alaykum. Qatta? Mahalliy aeroportda. Aka, biz xalqaro aeroportdamiz. Mahalliy aeroportga borishlari kerak emas bu odam. Iltimos, shundoq taksiga o'tkazoring, iltimos. 15 daqiqadan keyin ro'yxatdan o'tish yopiladi. O'tkir ularmikan? Nima deb o'ylaysiz? Bo'lsa, to'g'risini gapirsak, vobshe-da biz uje ancha vaqt oldin kelganmiz. Registratsiyadan ham o'tdik. Ну просто мы же девушки. Мы же ханым сазгиле кучин дедиде. Да, қиздан кучиш керек ўз. Ana, kiyot, ana kiyot. Ne keçirinler? Kuda, böyle kalın, ne miyim yolda tutuşuyoruz, ne miyim yolda? Harada yaşadın gitken ne ki, ake? Ne kaydan bile kışta havas. Ne keçirinler, ake? Kit, Farod bo'lmagan joyda men bo'lmayman. Farod bor ekan, men ham borman. Ikki birga chandachas bog'liqmiz aka. O'zbekiston havo yo'llarimizdagi biletlarga bergan o'sha hammasi ko'rsatuvni syomka qilish uchun. Havo yo'llarga rahmat. Sizlar o'yat kimdan qan? Kech bo'lsa bo'ladi. Kech bo'lsa bo'ladi. Ихе, оёқтан зай өтүп кетти. Кычынып бер, шунда жүрүрмүн салып кандыр. Бирделе маскага барып кечпасыз. А? Кирекен жерде салыфан киргизди. Салыфан кийгизди оёққа. Йок, диққатна эшсиз бола. Уни ечип, кейин башка аяқ кийим кирек. Сиз азыргы чишип жүрүдүңүз, кимерге чекелдиңиз? Камера алышка үлгүрмөй қалды просто. Мен үлгүрдүм зато кийишке. Мен үлгүрдүм. Бастан өлүп кетип қалды. Бүтүн гаплашып. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll keep going out. Москва. O'zbek yulduzlarini kutib ol. Hold me tight. All the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow and snow.
Assalamu alaikum. Yangi yil va biz Moskvadamiz. Zo'r televizor kanalida uzoqlashmagan teleduel ko'rsatuvini yangi yil soni xonadoningiz mehmoni azizlar bugun biz bilan qotib qolganini hisobga olmasa zo'r kayfiyat bilan O'tkir Shodmonov. Yigitali Mamajonov. Kanyela Givaldinova. Sovunan endi Zarinaga tomoni qirib yaxshilab tayyorlanib. Zarina Yuldoshevani marhamat. Tanishtirish vaqtiga muyassar bo'ldim. Xullas kalom. Azizlar, bugun biz mana shu Moskvada teleduel ko'rsatuvini yangi yil sonini olishimizga yaqindan yordam bergan O'zbekiston havo yo'llariga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, Gotlakon, rahmat. Agar sizlar bo'lganingizda havo yo'llari nomer 1. Moskvaga kelganingizdan afsusda emasmisizlar? Yo'q, aslo. Gap shundaki, bizani deyarli hamma shartlarimiz bugun ko'chada bo'ladi va shartlarni ozgina o'zgartiramiz. Oldin sizlar bir-biringizga berardingiz, endi hamma shartlarni bugun men sizlarga beraman. Har bitta bajarilgan shartga 1 balldan va qaysi jamoa oxirida yutqizsa, o'sha jamoa hozir mana Moskvaga kelib ketgan hamma pullarimiz bor-ku, gostinchalarimiz, ovqatlarimiz, aylanishlarimiz. Bu yerga, bu yerga kiradigan pullarimiz, to'xtab turing. Ne? Sabr qiling. Ey, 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 kelinglar bu yerga, men oxirgacha yetmadim hali. Hali tashlab boshlasa qanaq qilib buni bilan ishlayman. Bizga bizga pul desa ketib. Yo'q, to'xtanglar, pul yo'q. Yo'q, qaytarib oldilar gaplarini. To'lamaysizlar. Demak, shart tushunarli. Qaysi jamoa yutqizsa, mana shu Moskvada qancha pul ishlatilgan bo'lsa, o'sha pulni qoplab beradi. Sizlar yutqizdinglar, o'sha pul to'lavoringlar hozir. Azizlar, demak, teleduel yangi yil soni Moskvada boshlandi. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Hop, demak, qaranglar. Bizani birinchi shartimiz shundaki, hozir yoningizda nech pul bo'lsa, hammasini beringlar. Voy? Ha, chiqaringlar, beringlar, beringlar. Ha, mashina qilib, oxirgi paytda pul bilan bog'lanib qolgan. Beringlar. Shuna berib yoramiz. Yo, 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 beringlar. Olib chiq, olib beringlar, sumkadan olib beringlar. Bo'lmasa ham sizlar ozgina qurroq qo'yishinglar. Buni bag'ishlatadim. Yo, yo, bering, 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 bering. Blogerlarda pul ko'p bo'ladi. Blogerlarda pul ko'p bo'ladi. Men mashina ola olaman. Yo, 5 ming, mamuni bering, mamuni bering. Aktyorlar ham pul ko'p bo'lar ekan. So'mni ham beringmi? Demak, Yigitali Mamajonov puli mana o'ng taraf cho'ntagimda, orqa cho'ntagimda. Voy, o'q, etdi bu qizlarda ko'p pul bo'ladi. Yutqizib olsinlar lekin. Yutqizib olsin bu. Qanday bering? Zo'r ensin. Mana chi so'm faqat. Siz eng lekin maqsad ketayotgani biringlar eng ko'p podarkani man olib ketaman ko'rasiz shu $200 pul bilan. Bir soat vaqt ichida kim ko'p pul topib kelish, nima qilsanglar qilinglar. Mana Moskvada musofirchilik, hech narsa pulinglar yo'q. Bir ba'zi bir odamlarni holatiga bir tushib ko'ringlar, qani qanaq qilib bir soat ichida menga nech pul pul olib kelasizlar, menga shu narsa qiziq. Komanda ikkiga bo'linamiz. Bir soat vaqt ketdi. Bu yerda menimcha shart berish shart emas edi bu sovuqda. Bu yerda bo'lsa bir soat yurib bersa bu shart bajarilgan hisoblab urish kerak. Yo, o'tgan aka qarang, yaxshi ikkalamiz o'p qoldik. O'zimiz ham bilmaymiz endi nima qarab tushirardi yani o'rislarga. Aka, bitta ovqat yeb, choy ichib o'tirib siz pul qachon topamiz? Men hozir zaxtirgam qilmadim-da. Bir soat bo'ldi, aka. Xuddi men shunda o'tirib hozir sizga shapka qo'yib qo'ysam, lekin pul topsang bo'ladi. Zo'r, davay. Yaxshi deya. Men bechoraga o'xshab o'tirib beraman, nima qilib qo'yishay. Tizasi pul topaga, aka, ketdik. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Ko'chaga chiqamiz, aka. Nima qilsak bo'ladi? Bir soat ichida pul topishimiz kerak. Sharf sotdingmi? Ne, sovqatamiz ko'chada. So'm olmabmiz edi, so'm olib ke rublga alishtirib olardi. So'mlarimni olib qo'ysam bo'ladi. Можно Toshkentga, kimgadir telefon qilib, kartamizga tashlab yuborsin de. Biz kartadan yech olamiz. Kim bilib qolsak. Bilib qolishsin, ular aytdilar-ku, farqi yo'q, qanaqa topasiz. Главное topinglar dedilar-ku.
kartlar? Kimge telefon kılarmız? У меня есть MasterCard, я не знаю. Карта из банка, doğru mu? Да, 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 да. Сейчас я телефон кылама. Где мой телефон? Мин каша вардым. Все, все, hazır. Свет озарил мою больную душу. Нет, твой покой я страстью не нарушу. Зебрекся бурбулка, нас яички болвер мне так точно. Полночный блеск терзает сердце мне опять. О, Эсмеральда, я хочу тебя желать. Изи Джон, привет, Уртоджон, как твои дела? Хорошо, ты как? Хорошо, Изи Джон, ты мне можешь $300 скинуть? Мне срочно нужно. Хорошо. Ты моя любовь. На MasterCard. Там же не работает MasterCard. И виза. Вай, да. Блюда, шлямиды MasterCard, там виза я вот. Ладно, давай. Давай, Джон, я тебе перезвоню, если что. Артем, а мне все эти мастеры, гимам ее, узу гимам ее, сот и У меня только узи был, но я у нас. Сот он имам. Неге? Ну, это на Мали. Как? Камил машину сот или Ильтимас? Ну, тролики. Я не видела на Мадуру идею топили. Ой, Камил, сот и не махты. Маски хоть что-то казни, я сотри беру монтошки не бары. Харе, агер хоть ют кысы, он битте адам. Туда обратно билеты, окатлянсан, гостиницан, хамас. Ну, по бренч шарт, у хали бошка шарта ютам. А бренч шарта ют кысы, бошка шарта ютам. Я чуть юля брбал, осы бізге минус брбал болят. Битте сотамыз, монтошкинге барыямыз. Иге худ душына кысы ясаттыр берме. Холи, сіз хозыма растынге ем овалема. Мана, худ душына кысы ясат берш чун. Мана, растынге овалдым. Маски ясат берме, камин, пожалуйста, сотили. Ют кысы койсы екен, шунча пулы катла, ана ма? Uçucu, pul tapışınız gibi bize kanan yolların ayıttı uriyeti aslında değil mi? Demek istedim. Pullarımızı okuyun ya hemen. Ne ya karın? Rusya'da cüdeyem koptu. Mehnat iş, iş mehnatı. Şunca mehnat iş topanmasından okurum. Hem de yolu dökken, ben soruyor musun ben? Ne ya, bu miyim mi? Mehnat kılıp tapış gerekiyor. Bu miydi mi? Bu ya mehnat yine sağlı durup. Yani, bu adamdan sonra bu ekspert mesela bu kanan kılıp. Bu siz sağlı, not doğru adam gibi verdiniz. Başka bir... Keteye, başka şeyle tavuş görünemez hake. Hayır. Şart demeyin. Ne yapalım? Görüşem. Bitti. Şunu adamların içinden pul alışımız gerek. Ulan halal yolu bile. O şimdi... Sizge ben şimdi yardım verip... Yardım versek, bize ne pul veririz? Basam elini. Bize yardım gerek hake. Bize pul gerek, yardım gerek. Yardım veririz bize, bize pul veririz. Sen kurtla falan tozalış. Ma ha? Bol, hat tozalış gerek. O sohbetimden kal, sen git bize. Kettik de. Kettik, yürüyün bize tozala verin. Biz alıp gelin hazır. Ha, alıp gelin. Yarımı bize, yarımı özgü kovuradı. Biz işte veririz sizge. Здравствуйте, не хотите купить колечко? Нет, спасибо. Очень дешево продадим, за $300. А, простите. Здравствуйте, а вы не хотите купить колечко? Пожалуйста. Demak, birinchi shartimiz tugadi. Yangi yil soni Teleduel show'sining birinchi sharti bo'yicha natijalarni e'lon qilaman. Zabardast yigitlarimizdan tashkil topgan ushbu jamoani topgan puli 0. Lekin qizlarimiz boshqacha. Bular bugun harakat qilishdi va barabanda drop dadam. Va ularni topgan puli afsuski farq qilmaydi. Ularniki ham 0. Zor pul topdik-ku bular. Ha, bular boplashdi. Lekin sizlarga endi bu uyat, umuman uyat. Endi pul topish oson emas ekanda. Oson emas. Moskvaga keldim, yoki bo'lmasa Rossiyaga keldim. Bo'ldi, men pulni tegdi qolib ketaman deydiganlarga nima gapinglar bor? Kelmasin, o'zimizdan topsin shu pulni. Ha, to'g'risi, sovuqda ham, boshqada ham juda qiyin. Arzimaydi? Ha, yo'q, arzimaydi. Shada o'zimizdan kelmanglar. Bizlarim ketamiz ertaga. Ko'rishitga. Kelsanglar ham, Gazprom Shunaqa joyga ishga kelgan edi. O'sha baland mavqeydagi
Yaxşı işlərdir. Davlat işlərdir. Davlat işlərdir. Kəlilər. Mütəxəssis bu. Yəki bolmasa marketoloq olub keçəli ham bolar. Mən kurslarım var, verəm. Bolar, bolar, bolar. Nə deyildi bula? Pensiyamadı. Pensiyamanı qaysı üzüyilərini? Siz üzüyü satmaqçı bəldilərmi? Mən məş quzunu satmaqçı idim. Hərəkət qıldıq, alışmadı. Mehnat qilishga hərəkət qılmadılarmı? A bu ham mehnat, sotish ham bir mehnat. Bor narsalarni sotib 3-4 kunda tugadi, yo'q qilasizlar-ku. Sizlar tinchgina erkaklarimiz topayotgan pulni tejabgina, sarlabgina joy-joyiga bo'yang'ishlarga ketsalaring bo'ldi. Eng zo'r ish shu. Eng katta mehnat yili shu sizlarni. Azizlar, demak, Teleduel yangi yil soni davom etadi. Bizda keyingi shart. Agar tayyor bo'lsangiz, ikkinchi shartni e'lon qilaman. Tayyormiz. Ikkinchi shart shundan iboratki, sizlarga Zo'rtov ijodkorlar tomonidan savollar tuzib berilgan. 10 ta savol. 10 ta savolga kim ko'p to'g'ri javob yig'ib kelish. 10 savol faqat bitta tarafi bor. Gap shundaki, sizlar bu savollarni o'zbekcha berishingiz kerak. O'zbek tilida savollarni berasizlar va to'g'ri javobni qabul qilib olasizlar. Xolasingizni tushuntirib beringlar, lekin savolni tarjima qilish mumkin emas. Mumkin emas. Ruscha gapirishadigan odamlarga, ruscha bilmaydiganlarga mayli. Ha, ruscha gapirishingiz mumkin. Yordam bersa bo'ladimi ruscha? Bemalol. O'g'da bizga kuch-quvvat emas, hozirgi paytda issiq kerak bizga, juda ham sovuq. Ketdik aka, shartlajam. Ketdik. Ketdik. Bitta joyda tursak sovqotib qolamiz, ketdik. Здравствуйте, добрый вечер, девчонки. Можно вопрос задать? У нас новогодняя передача. Мы задаем вам вопросы, а вы отвечаете. Очень легкие вопросы. Только обещайте не уйти просто, не ответив. Обещайте? Хорошо? Это, приличные будут вопросы. Только не я буду задавать, а он будет задавать. Хорошо? Давайте, слушаем первый вопрос. Бриз савалам сизлерге. Иккара икки нечи? Карай. Иккара икки. Икки нечи? Neçe? Aha. Kazım. Ha, dıvata ikki. Şuna yazma. Dıvata. İki kere ikki. Oddiy savollar bilmayapti qaraysizlar, e? Oddiy savol. Biz birisini bilan bilamiz savollarni. İki kere ikki neçe? Smotrite, ona spraşivayet cifri. Vot v matematike, kogda plyusuyete şto-to, vot samyye legkiye cifri obychno kto plyusuyet? İki kere ikki neçe? Вот вас с подругой сколько? Два. Класс. Первая цифра? Один. Нет. Санават! Санават! Плохо! Уят! Уят! Вот мы сейчас стоим с вами. И нас сколько? Сколько нас? Нас сколько? Я и вы. Сколько нас? Два. Прекрасно! А теперь нас сколько? Четыре. Да! Прекрасно! Ну, два. Икки. Два. Ага. Плюс. Плюс. А. Равно 4. Узи математикада оқығансызларми? Ана. Ишқиб, нима бўлсан бир 4-5-чи саволларга борганда бизда қотиб қолиб бетиб, савол ҳам есдан чиқиб, биз аздаб журманглар. Россиянинг пойтахти қаер? Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. Ну, я думаю, больше 150. Хорошо. А главный кто? Я такая большая Россия, она моя как правая рука такая. Но тоже главненькая такая. Казахстан. Внутри она, внутри прям. Вот я вот, видите, вот большая, Россия. Она прям внутри меня такая. Вот, я вот она. Россия и я. Так. Россия пойдет осенью, как вы здесь делаетесь, бельмейсмы? Да. А какие окна? Сдавайте эти окна. Бахчага моргамысыз? У нас есть главный город, это Ташкент. А в России? Москва. Москва. Так. Энди, илоджи йок, бунака түшүндүрмөсөк болмайпты. Товук тухум коядымы, хоразмы? Ага. Хораз. Яйцо. Ага. Хораз. Тухумны ким кояды? Кимде ише тухум коёш? Эртегини ме, аялыны? Он даёт, или он, или она. Товук, это вот. Это товук, тухум кояды. Кто-то делает. Да, да. Петух.
Yok, etmeye. Tavuk tuhum koyadığını ya ki horoz. Если вы были бы этим животным, вы бы были кем? А если я не понимаю? Тавук, бак, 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 бак. Тавук. И хураз. Кайс тхун кояды? Петух. Не. Кто? Тхун. И что? Кто? Кто? Цыпленок. Не-не-не. Аклык. Тавук. Хураз. Кайсы. Петух. Яйцо. Класс. А вот кто? Из них может вот так долго вот так сидеть. Тағдыр хазырлары яки кушты еңгел болин. Фильмдан кош күйле берин. Мақлам. Қанақ жол бер. Яки. Ачадайны ахыргача аке. Мен вазифам сол берис. Сиз түшүндүрүп бересиз. Ал сиз вообще фалсаф китоблардан битта мисал окуп бердиңизди. Мен аны кана кылып түшүндүрөмөн аларга. Ассаламу алейкум. Калайсың? Барым. Bayağı müzik çıkıp istiydi hali. Ne oldu kayıp? Koşuk. Slušuysun. Kutu müzik çıkan şirketini bir karak koyak oğuz ya. On спрашивает про фильм. Aha. Он хочет, чтобы вы спели. Именно... В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Яңгелекті біліп қойыңдар. Бүгіннен башта тағдыр хазырлар, яки күшті еңгіл болын фильміні қошығы маңшы. Білінің ме? Кем бірінші фазагер? Кем бірінші фу? Фаза. Вот. Ага. Она уже загадалась. С Новым годом! Нам счастья, мира, добра, побольше любви и добра побольше, добра. Идемте в Узбекистан тоже, мы будем да, гостить. У нас очень страшная страна. Кстати, побывать. Идемте. Да, там Самарканд, Бухар, да, очень да, красиво. Всегда. Это еще в советское время, мне очень я мечтала побывать. Идемте. Вот, нужно, да, обязательно, видите, судьбой мы вам встретились. Узбекистан, с Новым годом! Узбекистан, с Новым годом! А. Зор тви! Теледюэль шоу. Теледва шоу? А. Теледва. Вата у. Спасибо. Қызлар жамасы. Жамы 42-те тоғры жауап егішті. Егітлер еген жауаплар саны есе 15 сәні тәшкіл етеді. Ва бұ шартымызды. Қызлар 1-0 қысабыға ғалып болышты. Demak azizlar, keyingi shart. Qanaq qilib yangi yilni biz bu shartsiz o'tkazishimiz mumkin? Menga aytinglar-chi. O'tkir aka, azgina qiynalsangiz ham, Zarina azgina qiynalsangiz ham, men nimagadir sezibman, Kamila yaxshi uchadi. Yigitali Mamajanov yaxshi uchadi, meni o'ylashim bo'yicha. Lekin gap shundaki, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham bitta shart. Anu figurni kataniyalar qilinglar demayman. Shunchaki bitta aylanib kelinglar, qaysi jamoani vakili oxiri kelsa, o'sha yutqizadi. Tayyor musizlar? Baya qali! Men shiga yiqilman, men shiri. Yo'q. Yiqilam o'ynadilar, chunki men yarmini kesib o'tdim. Kamilan orqasida ketdim men. O'sarmi bu? Bizada hozir ayni daqiqalarda juda qattiq kurash bo'ldi. Chunki men shunday harakat munaqa uchish kerakki, men yurdim bunda. O't kerak orqasida kelyapman. U bular uchishlarga qarab kulgim kelganda qotib kelyapman. Men uchmadim, yurdim men. Xo'p, demak azizlar, Teleduel shouni yana bir navbatdagi shart o'z nihoyasiga yetdi va yigitlarni tabriklab qolamiz. O'zi ham murosasiz bahs bo'ldi. Hisob esa 1-1. Men birinchi keldim, ularni eshitmaylar, ular hammasi aldoqchi. Mani eshitasizmi? Bu jamoaviy o'yin. Kimni vakili oxiri kelsa, o'sha yutqizadi dedim. Xullas kalom azizlar, Zor TV'dan uzoqlashmang, biz yana qaytamiz. Qat keyingi shart. Qo'limda sizlarning pasportlaringiz turibdi. Agar sizlar uyga uchib ketmoqchi bo'lsangiz, meni topishingiz kerak bo'ladi. Mana siz.
Juda kulgili. Gap shundaki, hozir sizlarni har bittalarning xonangizda seyf bor. O'sha seyf shundoq parol, to'g'ri parol terib ochsangiz, men qayerdaligini to'g'risida yordam tariqasida bitta qog'oz tashab ketganman. To'g'ri parol qanaqa? To'g'ri parol meni tug'ilgan yerim. Omad sizlarga. 88-yilingiz. Qaysi vaqt? Vaqt masalasiga 4 soatdan keyin samolyotimiz uchadi. 2 soatdan keyin biz aeroportda bo'lishimiz kerak. Doktor, ne diyeceğim ben biz? Sen sonra etti. Sen son tur. Gitti işte boşladı ya ki. Parolun neydi parolun? Tolga yelim miyim ki? Şimdi Afrika Tolga yelim de kaydı tamam. Lekin bir tane sana vesinizden çıkarmayın. Üç metre tersi kitamız, of. Yıkkı, bitti gitti. 1980. 84 kınçı. Bahtiyarıç. Abrur. Bahtiyarıç. Tugilgen. 38 yaş. 38 şu значит 1985. Yes! Aka oxirgisi lekin o'ylab bos. Mana senga ana. Yengi joy tosh tagida. Ko'chadagi toshdan qilib chiqamizmi hozir? Ну, наверное, хотя бы отель Old Digi qaysidir tosh tarlagandirlar, ya nadeyiz. Ishing tegdi, katta toshlar nimadir bormidi? Alloh lekin shunaqa qiymayapti, lekin tosh qaydan topamiz hozir Moskvada toshni? Mana bitta dekorativni tosh bormi-kin qanaqadir? Ko'chada toshlar tagida bo'lishi ham mumkin aka, tosh ko'chada bordir. Yo, ko'chadan tosh olib kelgan bo'lishi ham mumkin. Yuring tezroq qaramiz. A, paltomizni kiyib olaylik, kurtkalarimizni. Tosh. Ye, to'xtang, hey. Zal. Trompka qilgan zal bor-u? O'sha tosh bo'lishi mumkin-da? Nechta zal bormi-da? Yo, mehmonxonaning o'zi alohida bo'lishi kerak bitta zal. Yuring. To'xtang, hey. Mana kiyimda qo'ymaydi. Siz qatdan bilasiz. Sizlar shu, men eshitganman, bunaqa gaplar-da, aka. Bo'pting. Rost eshitganman, aka, bunaqa kiyimda qo'ymasligini. Если у вас нету дома, пожары ему не страшны, и жена не уйдет к другому. Если у вас нет жены, нету жены. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Иметь или не иметь. Если у вас нет собаки, ее не травит сосед, и с другом не будет драки. Если у вас друга нет, друга нет. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь. Если у вас... Чидай, я на китепс. Ей, чё там, бля? Китепс. Я на китепс. Бома? Йо. Чудай мы? Я, чурай. Пользовались мы? А. Ой. Pişpiş, kettik. Başlıyız mı? Ha, kettik. Oturalım mı ben de? Sauna. Hake. Uy. Sauna hocam. Sauna mı? Joy. Joy. Hangi toy? King Joy. Sauna. Kettik. Ты
girdi. Ancak turşumuz bulacak. Aynı sıra bu. Böyle mağamız bir bu oldu. Peki. İstersin. Dönün ya. Peki. Aynı muda. Bize şunda yaktay soğuktan geldi köçeden. Aşağı çeke girişimiz bize. Giren giydi. Ne? Toshkent City çıkana stüdyo. Ne gidi? Ne? Toshkent City. O yüzden Toshkent City mi ağzı? Toshkent City çoğunası stüdyo tagıydı. Şimdi odamda o kadar lakabat bir tagı var. Karışımız gerekmiş şuna. Anaka, biz de cüdeyem kop oturu var. Tezir oturayım. Kedim. Ben şartım şimdi oturup otkis bir şey bulmayayım. Gittim ya gel şimdi. Top dizin kalın? Elbette yok. Yok. Manam yok. Hadi. Toş. Nefes alışı çok paske. Yatı vakti. Masdan xabarab turaman. Muncha suv yo. Rahmat tezroq bering, tezroq bering. Kamil keldi. Yaxshi, Toshkent City choyxona stol tagida. Ketdik. Toshkent City-ga boramiz endi. Aka, odam o'tirmagan joylarda ham bo'lishi mumkin. Ey, mana to'xta. A bu stul ki bu? Stul ki bu, stul mu? Şuyem çalgıtış borcu mümkün de ki? Güm, arca tagida. Güm. Güm. Dünyanın her çekesi gibi oramızda yani. Samarkand'da hem güm var leken ki? Uşak gibi oramızda. Belki şey deyim borcu mümkün. Assalamu alaikum. Bu Toshkent City choyxonasi. Rahmat kattakon. Bo'ladim. Kamil, keyingi archalan bu yerda millionda archa ko'p. Qayerdan topamiz biz uni? Nu anu ayollar yer tagida ilon qimirlasa biladi. Ketdi. Yer tagida ilon qimir, Kamil ham o'rganibdi. Ketdi.
shu kun esda qolsin, unutilmasin. Ikki uch to'rt qadam qadamini bos qadam bilganimizni biz ko'ramiz. Tigidi bu tigidi ba, buna qurishga ayni payt. Ey dugona, ochig'i ne yapsam bu bo'l senga, bu bo'l senga. Shalalala, kulagim keldi men bu bo'l senga, faqat senga. Chap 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 tomonga o'n tomonga o'yin tomonga chapga o'yna. La tigidi bo'l tigidi bo'l, biz bilan. Nihoyat Kamila topdi archalarni tegdi. Biz topdik, topdik, topdik. Rahmat sizga. Endi bizda 15 minut ichida Moskva City'ga yetib borishimiz kerak, lekin metroda borishimiz kerak. A biza metromizda. Ha, metroda bilmaymiz, metrosi juda ham katta ekan bu yoni. Endi nima qilamiz? Qanaqa boramiz? Nimadir qilamiz? Anu so'raganda ay bu yoq deydiku. So'rab makkani topishgan, biz ham Moskva City'ni topib olamiz. Bo'pti, biz shoshilamiz, ketamiz, xayr. Yigitali Mamajonov va O'tkir Shodmonovlar birinchi bo'lib topishdi. Kamila Gimandina va Zarina Yo'ldoshevaga esa biroz omad yetishmadi. 2-1 hisobiga yigitlar jamoasi g'alaba qozonishdi. Nima ham derdik, katta shaharlarda ham kichik ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Hop, demak, shartlarimiz tugadi. Tabriklayman, shartlardan o'tib olganingizdan. To'g'risi, men sizlarni trenajyorning zalida qolib ketasizlar deb o'yladim. Tosh ko'tara olmaysizlar deb o'yladim. Siz saunada qolib ketasizlar deb o'yladim. Aziz qochib qoladi deb o'yladim. Lekin hammanglar shartlarni zo'r epladinglar. Men bu narsa bilan sizlarni tabriklayman. Hisob bo'yicha endi qizlar uzr sizlar yutqizdinglar. Ha. Qarsaylar. Qizdinglar. Shuning uchun barcha qilingan xarajatlarni endi sizlar ko'tarasizlar. Insofsizlik. Bu insofsizlik. Bo'lsin. Shantajlik boshladi bular. To'xtang. Yozaman. Men hisobni to'g'risi sir topib tutmoqchi edim, lekin siz teletomoshabinlarga aytamiz, $6,000 bo'ldi. O'chat. Hammasini chekini beramiz, qo'rqmanglar. Hammasining cheklari bor. Hammasi hisob kitobda. Qancha to'laysizlar? Murod Baxtiyorovich. Labi. Bir savolim bor. Aha. Masalan, erkak kishi ayol kishini masalan boshqa musofir yurtda olib olib, ayol kishini hisobiga yashash bu menimcha sal noto'g'riroq. Rahmat sizga. Xafalanmay ikkalamiz, aka. Sizlarga mardligingiz uchun katta rahmat. Gap shundaki, Zo'r TV telekanali allaqachon pullarini to'lab qo'ygan. Zo'r TV telekanaliga, O'zbekiston havo yo'llariga biz katta rahmat aytamiz. Mana shu Zo'r TVmi? Ha, mana shu Zo'r TV. Shular to'lab berdimi? Ko'zingizga 3000 dollarlik boyvachcha bo'ldik. Rahmat Zo'r TV, Zo'r. Azizlar, bizdan uzoqlashmang, Zo'r TV telekanalimdan birga bo'ling va yangi yilingiz muborak bo'lsin. Yangi yillar bilan sizni kutib olamiz. Скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за море, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Ты пришло, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била, лишь бы все это все не напрасно было. Танцуют все! Вдруг как сказки скрипнула дверь, все мне ясно стало. Oh, yeah.